ijtimoiy tarmoqlarda man rusumli avtobus haydovchisi svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'ida harakatlanganligi aks etgan video tarqaldi va bu keng jamoatchilikning muhokamasiga sabab bo'ldi toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmatining xabariga ko'ra mazkur video o'rganib chiqilgan shuningdek avtobus haydovchisiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan ijtimoiy tarmoqlarda samarqandda uchar avtobus bir necha kishining hayotiga nuqta qo'yishga oz qoldi gap shundaki avtobus haydovchisi svetoforning taqiqlovchi signali ya'ni qizil chirog'iga bo'ysunmay harakatni davom ettirgan mazkur holat yuzasidan samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi ma'lumot berdi joriy yilning 25 yanvar kuni ijtimoiy tarmoqlarga samarqand shahar jo'raqulov ko'chasida isuzu rusumli avtobus piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan piyodalarga yo'l bermay svetoforning qizil chirog'ida o'zi va o'zgalar hayati... hayotiga xavf tug'dirib harakatlangani holatdi aks etgan video lavha ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida ushbu qoidabuzarlikni sodir etgan haydovchi va mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbariga nisbatan qonuniy chora ko'rildi